Assalomu alaykum. O'tgan videoda soliq tekshiruvi natijasi bo'yicha chiqarilgan qaror haqida gaplashgandik, ya'ni jarayonlari, protsessi haqida. Endi ushbu qarorning oqibatlari haqida qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman. Tasavvur qiling, soliq tekshiruvi natijasi bo'yicha korxonaga 1 milliard so'm qo'shimcha soliq, 200 million penya, 400 million jarima, jami 1,6 milliard so'm miqdorida pul to'lash majburiyati belgilandi. Endi o'sha pulni sizda to'lash imkoniyati yo'q. Hozircha yo'q. Qanchadir vaqtdan keyin to'lashingiz mumkin, lekin vaqtdan yutishingiz kerak. To'lashingiz uchun, o'sha to'lash qobiliyatiga ega bo'lishingiz uchun qanaqadir оборотlar qilishingizga vaqt kerak bo'ladi va shunda qonunchilik bo'yicha qanday shu jarimani to'lamasdan cho'zishni yo'lini ko'rsatib o'taman. Ya'ni bu usul bilan siz qariyb 6 oy, kamida 6 oygacha o'sha hisoblangan qo'shimcha jarima va soliqlarni undirish bosqichini to'xtatib turishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni qanday? Birinchidan, tekshiruv natijasi bo'yicha chiqarilgan qarorning kuchga kirish muddati 1 oy. O'sha 1 oy kuchga kirishiga ozgina qolganda soliq qo'mitasiga ushbu qaror ustidan shikoyat qilishingiz mumkin bo'ladi. Va qaror ustidan shikoyat berganingizda qaror ijrosi to'xtatib turiladi. Soliq qo'mitasi ham o'z navbatida shikoyatni 1 oy ichida ko'rib chiqadi. Agar soliq qo'mitasi ham qarorni o'zgartirmoqchi bo'lmasa, bekor qilmayotgan bo'lsa, siz o'sha qarorni ustidan ma'muriy sudga shikoyat berishingiz mumkin. Shikoyat berganingizda ham yana qaror ijrosi to'xtatib turiladi. Ma'muriy sud o'rtacha 1,5 oyda qaror qabul qiladi. Ma'muriy sud ham tadbirkorning ziyoniga qaror qabul qiladigan bo'lsa, ushbu qarorning ham kuchga kirish muddati 1 oy hisoblanadi. Va 1 oyning ichida siz apellyatsiya beradigan bo'lsangiz, yana apellyatsiya protsessi 1,5 oycha davom etadi. Va shunda umumiy hisoblaganda 6 oy muddatga o'sha qo'shimcha hisoblangan soliq va jarimalar ijrosi to'xtatib turilishi mumkin bo'ladi va unda albatta har bitta shikoyat qilish bosqichida soliq organini xabardor qilib, ijrosini to'xtatib turinglar, bu qaror nizolashyapti, sud tartibida yoki soliq qo'mitasi tomonidan ko'rib chiqilyapti, qayta ko'rib chiqilyapti degan ma'noda iltimosnoma kiritib turasizlar va o'sha nizo hal bo'lgungacha yoki yakuniy qaror qabul qilingungacha ortiqcha hisoblangan, qo'shimcha hisoblangan soliqlar va jarimalarni undirish masalasi to'xtatib turiladi.